O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. O'zbekistonda yillar davomida prezidentimiz tashabbusi bilan amalga oshirilgan keng ko'lamli islohotlar yangi davrni boshlab berdi. Jadal o'zgarishlar barcha sohalarda, jumladan davlat va jamiyat qurilishi, sud huquq tizimi, iqtisodiyot va ijtimoiy soha, xavfsizlik, millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglik, tashqi siyosatni qamrab oldi. Bu kabi harakatlar so'nggi 5 yilda mamlakat hayotida katta o'zgarishlarga sabab bo'ldi. Qolaversa, xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2024 yil 15 yanvarda jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasini ilmiy tadqiq qilish faoliyatini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Xo'sh, bu borada bugun qanday ishlar amalga oshirildi? Mazkur mavzuda suhbatlashish uchun biz studiyamizga O'zbekiston Respublikasi Kriminologiya tadqiqot instituti yetakchi ilmiy xodimi, yuridik fanlar bo'yicha falsafa doktori polkovnik Jahongir Mirzayevni hamda O'zbekiston Respublikasi Kriminologiya tadqiqot instituti bosh konsulti podpolkovnik Husniddin Davronovlarni taklif etganmiz. Hurmatli ekspertlar, studiyamizda xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jahongir aka, mazkur farmonga muvofiq 2024-2030 yillarda ushbu institutni maqsadli rivojlantirish ko'zda tutilgan va juda katta vazifalar belgilab berilgan. Keling, muloqotimiz avvalida O'zbekiston Respublikasi Kriminologiya tadqiqot instituti qachon tashkil etilgan va uning maqomi haqida qisqacha tushuntirib bersangiz. Keyin asta-sekinlik bilan natijalarga, umuman statistik ma'lumotlarga o'tamiz. Avvalambor katta rahmat. Prezidentimizni yuqorida ta'kidlab o'tgan farmoniga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Kriminologiya tadqiqot instituti 15 yanvarda tashkil etildi va shtatlari tasdiqlandi va xodimlar jamlanib o'z faoliyatini boshladi. Institutning maqomiga keladigan bo'lsak, mazkur institut kriminologik faoliyatni ilmiy va ekspertlik jihatdan ta'minlashdan iborat. Mazkur institut Ichki ishlar vazirligining tarkibiy tuzilmasiga kiradi. Bosh vazirga hisobdor va mustaqil respublika ilmiy tadqiqot institut hisoblanadi. Institut moliyalashtirish manbalari hal qilingan, misol uchun aytadigan bo'lsak, davlat byudjeti mablag'lari hisobidan moliyalashtiriladi. Shuningdek, institut ilmiy ishlanmalarni tijoratlashtirish va pullik xizmatlar ko'rsatish kabi yo'nalishlarda o'zini daromadlarini olib faoliyatini yuritadi. Rahmat. Kriminologiya tadqiqot institutini tashkil etishdan maqsad nima aslida? Husniddin aka, marhamat. Avval savol uchun rahmat. Juda ham o'rinli savol bo'ldi. Mana maqsad bu institut tashkil etishdan o'z maqsad hammamizga ayon. Hozirgi kunda fan texnika rivojlanib bormoqda. Fan texnika taraqqiyot rivojlanib borish sari jinoyatchilik shakli va turlari ham oshib bormoqda. Va o'z-o'zidan xunum hozir qiluvchi organlar ham o'z bunga qarshi munosib, jinoyatchilikka qarshi munosib tura olish uchun, qarshi kurash uchun yangi tizimlar yaratish davr taqozosi. Bu institut tashkilotida maqsad o'sha jahon yetakchi ilg'or davlatlarining xorij tajribalari o'rganilgan holatda prezidentimiz muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich ta'kidlaganlaridek, har bir jinoyatni, har bir holatga ilmiy yondashuv asosida, uni oqibati bilan emas, aksincha uni asl jinoyatchilikni keltirib chiqaruvchi omillarni aniqlab va unga munosib kurashi va uni oldini olish bilan oldindan jinoyatchilikni issiq izidan fosh etish va jinoyatni oldini olish asosiy maqsad sifatida, pravort maqsad sifatida belgilangan. Bu o'z-o'zidan xunum g'oza qilish organlari subyektlari hammasi o'z tahlilini olib boradi, o'zi mustaqil kurashadi o'zini doirasida, ya'ni vazirlik muassasa o'zini doirasida, o'zini vazirligi imkoniyati darajasida. Bu kriminologiya tadqiqot instituti o'sha kriminologik yo'nalishda davlat siyosatini yuritadi. Ya'ni xunum o'zo qulishi organlarida faoliyatini muvofiqlashtirib, ya'ni jinoyatchilikni oldini olish, jamoat xavfsizligini ta'minlash, shaxs, jamiyat va davlat manfaatlarini himoya qilish, mulk huquqini himoya qilishda eng avval dolzarb masalalarni hal qilish, ya'ni jinoyatni o'z vaqtida bartaraf etish va oldini olish bilan shug'ullanadi, ya'ni ilmiy yondashuv asosida. Xo'sh, mana shu qisqa muddat mobaynida jamoat xavfsizligi masalasida kriminologiya tadqiqot institutining natijalari qanday? Mana hozirgi kunda kriminologiya tadqiqot instituti hali hech qancha bo'lgani yo'q. Qisqa muddat vaqt ichida
hududlarga chiqib, mana tashkiliy ishchi guruhlar shakllantirildi va grant loyihalari amalga oshirilmoqda. Bu yerda xorij mamlakatlari bilan, xorij davlatlari, ilg'or xorijiy davlatlarning kriminologik institutlari bilan hamkorlikda o'sha yo'lga qo'ymoqda. Mana misol tariqasida aytishim mumkin, o'tgan iyun oyining 12-sida Koreya Adliya institutining kriminologiya tadqiqot instituti prezidenti o'zining ishchi guruhi bilan tashrif buyurdi. Bizning kriminologiya instituti faoliyatini o'rgandi va hamkorlik memorandumiga imzolanishga erishildi va bu boradagi ishlar jadal ravishda olib borilmoqda. Rahmat, Husnid aka. Kriminologiya tadqiqot instituti faoliyatini asosiy yo'nalishlarini sanab bersangiz, Jahongir aka, nimalardan iborat, qanday faoliyat yurityapti? Kriminologiya tadqiqot institutining asosiy yo'nalishlariga to'xtaladigan bo'lsak, kriminologiya tadqiqot instituti respublikamiz hududidagi kriminologiya vaziyatini chuqur ilmiy tahlil qilishdan iborat. Birinchi asosiy yo'nalishimiz. Bunda albatta jinoyatchilik tendensiyalari, jinoyatchilik omillari, uning sabab sharoitlarini ilmiy diagnoz asosida o'rganib, ularni jinoyatchilikni kelgusida oldini olish, bartaraf etish bo'yicha takliflar va o'sha tavsiyalar ishlab chiqishdan iborat. Ikkinchi yo'nalish hududlardagi kriminologik faoliyat bilan shug'ullanuvchi idoralarning, jinoyatchilik profilaktikasi bilan shug'ullanuvchi idoralarning faoliyatida qo'llayotgan usullari, tizimli chora-tadbirlarini baholaydi. Shu kriminologik faoliyatni ilmiy jihatdan baholab, ular bo'yicha tavsiyalar, takliflar ishlab chiqadi. Undan tashqari xorijiy davlatlarning xususan o'sha ilg'or davlatlarda oborilayotgan kriminologiya sohasidagi ishlar, ularning qonunchiliklarini o'rganib, respublikamizga joriy etish bo'yicha taklif va tavsiyalar ishlab chiqadi. Shular bo'yicha ishni tashkil qiladi. Ular undan tashqari jamoatchilik o'rtasida shov-shuvga sabab bo'layotgan jinoyatlar, ularning keltirib chiqadigan sabab va sharoitlarini o'rganadi va ekspertlik fikrlarini o'zining xulosalarini taqdim etadi, tergov va surishtiruvga ko'maklashadi. Bundan tashqari jahon kriminologiya sohasidagi oborilayotgan yangi ilg'or yutuqlarni o'rganadi va albatta o'sha yutuqlarga asosan jinoyatchilikning qaysi tomoni o'sib ketyapti, qaysi tomoni jinoyatchilikni qanaqa usullarda oldini olish mumkinligini yo'nalish sifatida o'rganib, ilmiy tadqiqot olib borib shu bo'yicha o'zini takliflarini, tavsiyalarini ishlab chiqadi. Bevosita aytadigan bo'lsak, har chorakda mazkur institut dissertatsiyalar, ilmiy tadqiqot ishlari va ilmiy ishlanmalarning natijalari asosida jinoyatchilikning omillarini bo'yicha davlat hisobotini tayyorlaydi. Va shu bilan birgalikda jinoyatchilikning tendensiyalari bo'yicha davlat hisobotini tayyorlaydi har chorakda. Bundan tashqari har yilning yakunida kriminologiya tadqiqotining davlat hisobotini tayyorlaydi. Mazkur hisobotlarni Vazirlar Mahkamasiga kiritadi. Bundan tashqari huquqbuzarliklar profilaktikasini bevosita amalga oshiruvchi subyektlarga kiritadi. Masalan, Ichki ishlar vazirligi buzar kiritgan o'sha hisobotlarga muvofiq o'rganib chiqib, yil yakunida o'zini kelgusi yilda amalga oshiradigan chora-tadbirlar rejalarini ishlab chiqadi, tasdiqlaydi va Vazirlar Mahkamasiga o'sha yo'l xaritasi sifatida kiritadi. Asosiy narsa shundan. Hozir Husniddin aka, Jahongir aka, sizda alohida xorijiy tajriba deya e'tirof etyapsizlar. Qolaversa mana Koreya bilan memorandum imzolanganini e'tirof etdingiz. Koreyadan boshqa yana qaysi mamlakatlar bilan hozir xalqaro hamkorlik o'rnatilgan? Shu to'g'risida ham Husniddinga marhamat to'xtalib o'tsangiz. Rahmat. To'g'ri, xalqaro hamkorlik bu o'sha kriminologiya tadqiqot institutimizning bir asosiy yo'nalishlaridan bittasi. Bu bo'yicha juda ham katta maqsadlar marralab olganmiz va yo'l xaritasida, ya'ni chora-tadbir dasturida ham bir qator vazifalar belgilangan. Jumladan yuqorida men ta'kidlagandek Koreya bilan aytib o'tdim. Bundan tashqari bugungi kunda dunyoning 25 ta ilg'or davlatlarining kriminologik faoliyat bilan shug'ullanuvchi ilmiy tashkilotlari va muassasalari bilan hamkorliklarni yo'lga qo'yish, anglashuv memorandumlarini imzolash va keng o'sha kriminologiya yo'nalishida keng faoliyat yuritish maqsadida o'zimizga reja qilib olganmiz va bu bo'yicha bosqichma-bosqich ishlarimiz amalga oshirilmoqda. Jumladan mana keyingi oktyabr oyining 27-31 oktyabr kunlarida bizda xalqaro forum, ya'ni jahonning ilg'or kriminologik faoliyat natijalari va uni natijalariga erishish va ulardan foydalanish
mavzusida katta forum, xalqaro forum o'tkazish rejalashtirilyapti. U kriminologiya tadqiqot instituti bunga mezbonlik qiladi va dunyoning 16 ta eng rivojlangan davlatlari, jumladan Saudiya Arabistoni, Germaniya, Vengriya, Italiya, Fransiya, Rossiya, o'zimizning Markaziy Osiyo davlatlaridan Qozog'iston, Tojikiston va boshqa davlatlardan kriminologiya tadqiqot institutlaridan mutaxassislar rahbarlari va o'zining ishchi guruhi bilan tashrif buyuradi. Bu yerda anglashuv memorandumlari imzolanadi va tajriba almashish va kelgusi ishlarimiz hammasi sarhisobi qilinib va kelgusidagi ishlarimiz belgilab rejalashtirib olinadi. Va xalqaro hamkorlikka to'xtaladigan bo'lsak, yana bizda shu narsa nazarda alohida e'tibor ta'kidlash joizki, shu narsa bizda belgilangan, ya'ni kriminologiya tadqiqot institutimizning barcha xodimlari xorij davlatlarida kriminologiya faoliyat bo'yicha o'zini malakasini oshirish va tajribasini oshirish bo'yicha muntazam ravishda xizmat safarlariga borishi va xorij davlatlarining kriminologiya instituti va tadqiqot muassasalarining mutaxassislarini bizga jalb qilish, bizda stajirovka o'tishi va hamkorlikda ilmiy tadqiqot loyihalarini ishlash, ya'ni umuman mamlakatimizda, umuman olganda dunyodagi global muammolar, ya'ni jinoyatchilik, transchegaraviy jinoyatlarda muammosini yechish va unga ilmiy yondashuv asosida hamkorlikda, birgalikda yechimini topish maqsadida keng ko'lamli rejalar belgilangan. Rahmat. Kriminologiya tadqiqot institutini bevosita faoliyat yuritishida baribir xodimlar asosiy omil hisoblanadi. Ana shu xodimlarni, umuman kadrlarni tayyorlashda qanday usullar qo'llaniladi? Umuman olganda hozirgi vaqtda zamon bilan hamnafas bo'lish, qolaversa ushbu xodim bir qadam jinoyatchilardan oldinda yurishi kerakda. Shu xususda to'xtalib o'tsangiz, Jahongir aka. Kriminologiya tadqiqot institutini birinchi navbatda sifatli va salohiyatli ilmiy xodimlar bilan jamlash vazifasi turibdi. Hozirgi kunda bu faoliyat bilan, bu ishlar bilan amalga oshirilmoqda. Ilmiy daraja, ilmiy unvonga ega bo'lgan xodimlardan tashqari, yuqori amaliy tajribasiga ega bo'lgan, jinoyatchilikka qarshi kurashish, oldini olish faoliyati bo'yicha ko'p yillar, uzoq muddat shug'ullangan xodimlar bilan jamlash ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari, institutimizning o'zida kriminologiya sohasi bo'yicha mustaqil izlanuvchilik tashkil etilgan. Mana shu mustaqil izlanuvchilikka bo'lgan nomzodlar mustaqil izlanuvchi olib borilib, ham o'sha kriminologiya sohasidagi o'zini amaliyotini oshiradi va shu bilan birgalikda kriminologiya sohasida kadrlarni jamlashda ulardan foydalanish ko'zda tutilgan. Rahmat, Jahongir aka. Endi umumiy savolda, kelgusida institutning rejalari qanday? Oldinga qo'yilgan maqsadlar qanday? Birinchi navbatda kriminologiya sohasini, O'zbekiston kriminologiyasini jahon reytingida munosib o'rinni egallashga bo'lgan chora-tadbirlarni amalga oshirish. Ushbu maqsadda prezidentimiz yuqorida qabul qilgan farmondan kelib chiqib, qabul qilgan qaror 22 sonli qarorlari bor. Shu qarorda ko'rsatilgan yo'l xaritasi asosida institutning rivojlantirishning maqsadli ko'rsatkichlari belgilab berilgan. Bu 2030 yilga qadar maqsadli ko'rsatkichlar bo'lib, yildan yilga institut tomonidan oboriladigan ilmiy tadqiqot loyihalari, ilmiy salohiyati, kadrlarning ilmiy salohiyatlarini oshirib borilishi ko'zda tutilgan. Misol uchun aytadigan bo'lsak, ilmiy xodimlarning chet tillarini bilish darajasi B2 darajasida bo'lish, xodimlar tarkibida 30%dan yuqori bo'lishi ko'zda tutilgan. Undan tashqari, institutimizda kriminologiya faoliyatini amaliyotga joriy etgan takliflarining amaliyotga joriy etilishi bo'yicha indeksi belgilangan. Mazkur indeksi 3 va undan yuqori bo'lgan ilmiy tarkib xodimlarining ulushini 30-50%gacha oshirish ko'zda tutilgan. Undan tashqari, rivojlangan xorijiy ilmiy tashkilotlarning yetakchi mutaxassislarini jalb etgan holda ulardagi mavjud kriminologiya sohasidagi yangiliklarni O'zbekiston Respublikasida joriy etish, ulardan unumli foydalanish. Shu bilan birgalikda shu rejada yana borki, yuqorida ta'kidlab o'tilgandek, ilmiy stajirovkalar va o'sha mutaxassis sifatida chet eldan kriminologiya yo'nalishidagi mutaxassislarni O'zbekiston Respublikasida mutaxassis sifatida jalb qilib, ularning ilmiy salohiyatidan foydalanish
rejalashtirilgan. Xususdagi to'ldiruvchi. Ha, qo'shimcha qilmoqchi edim. Yuqorida aytilgan barcha vazifalar, barcha topshiriqlar, barcha rejalarimiz hammasi pirovard maqsad bitta narsaga qaratilgan, ya'ni jamiyatimizda jamoat xavfsizligini ta'minlash, inson huquqlarini ta'minlash, umuman olganda xalq farovonligini ta'minlash va tinchlikni saqlash va mustahkamlashga qaratilgan chora-tadbirlar, jinoyatchilikni oldini olish. Albatta, mazkur sa'y-harakatlar orqali fuqarolarimizning tinchligi, umuman osoyishtaligini ta'minlashdi. Sizni faoliyat yuritayotgan tashkilotingiz ilg'orlardan bo'lishini tilab qolamiz. Albatta, bugun jamoat xavfsizligini ta'minlashda ilmiy tadqiq qilishning ustuvor vazifalari mavzusida suhbat qildik. Suhbatdoshlarimiz Respublika kriminologiya tadqiqot instituti yetakchi ilmiy xodimi, yuridik fanlar bo'yicha falsafa doktori polkovnik Jahongir Mirzayev hamda O'zbekiston Respublikasi kriminologiya tadqiqot instituti bosh yurist konsulti podpolkovnik Husniddin Davronovlar bo'ldi. Hurmatli teletomoshabinlar, O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Bizdan uzoqlashmang, salomat bo'ling.